Assalomu alaykum, hurmatli xaridorlar. Yana juma, yana aksiya. Ertaga 12-iyun kuni materiallar narxini bomba aksiyada tushirib beraman sizlar uchun. Faqat bizga layk, подписка bosib qo'yishni unutmang. Faqat подписка bosganlar uchun aksiya narxlarda ertaga qilib beramiz. Xudo xolasa, arabikni birinchi kelgan 10 kishiga 10 ming so'mdan beraman. Birinchi kelgan 10 kishiga 3 metrdan 10 ming so'mdan beraman. Kelaverasizlar. Mana paplinlarimizni 100 xili bor. Bularni aytib o'tirmayman, lekin bozordan ancha arzon. Xullas, respublika bo'yicha arzon qilib beraveraman, kelaverasizlar. Faqat bizga подписка bosib qo'ysangiz bo'ladi. Mana dollar paplinlarimiz bor. Tencel paplin. La Sagrada deysizmi? Mana bu Королева paplinlardan keldi yangi assortimentda. Jinsilarimizni 25 mingdan, Leon jinsilarimizni aksiyada. Toshliklarimiz 50 ming so'mdan, umuman kupraliklar 45 ming so'mdan, ro'mol deysizmi? Mana keyin olib kelaman aka. Mana bu tomonimiz bor. Mana 15 ming so'mdan, mana arabiklar qancha desangiz bor. Ronga ham, metrga ham qilib beraveramiz, kelaverasizlar. Ertaga faqat mana Leonni ham ko'rsataman. Leon. Mana Leon materiallarimizni ertaga bomba aksiya qilib beraman. 20 ming so'mdan bular. Agar ko'proq olaman deganlarga undan ham arzon qilib beraman xullas. Kelishtirib beraveramiz. Mana bu tomonimiz 10 ming so'mdan, keyin qara 8 ming so'mdan ham bor. 8 ming so'mdan ham paplin pradolarimiz bor. Bo'ldi, o'chir.